Assalomu alaykum bizlar kuzatib boruvchilarga. Bugungi obzorimizda DAF XF 105 ming ishlari bo'lsa bilmayman. DAFligini bilaman. Tayda tegasi o'lgan ekan. Ana bunisi endi tortsangiz chiq-chiq qilyapti shuni. Bilsangiz mumkin. Bu tarafda yechganimiz bundan battar edi. Shuni yechib shofyorni qo'liga beryordik, bor zapchast olib kelib ketdi. Olib kelgani. Ko'rishingiz mumkin. Yechib tashlaganmiz. Bunga ham narx ber narx beramiz bunga. Buni razval ichida 200 ming almashtirib beryapmiz. Razvalni ham chotki, razval qanaqa bo'lyapti? Bizlarda цифровой mexanический o'sha leninka bilan old orqasini o'lchab to'g'rilab beramiz. Balonni oldi balon ham o'lchanadi, orqa tarafi ham o'lchanadi. Bu balon bilan bu balon ham o'lchanadi. Shunday qilib razvalni to'g'rilab beramiz. Pastda nomerlar qoldiraman, bemalol shunaqa xizmatlar kerak bo'ladigan bo'lsa aloqaga chiqishingiz mumkin.